Aka, olib ketaman, undan ko'ra расход qilib olib ketaman. 44 dan Qo'chqormi? Undan ko'ra olib ketaman. Baqani olaman. 50 qo'shsangiz qo'shing aka. Yanacha turaman, 44 ga olishsa olib, bo'lmasa olib ketaveraman. 15 mingdan 30 ming so'm o'lkada bo'ladi. Keyingi safar undan qimmatga sotaman. Lekin 44 dan pastga endi tushmayman. Bering, Endi ko'rmayapsiz, oling. Qani? Baraka mana bo'ldi. 44 ga. Baraka bo'ldi, hurmatli obunachilar. Mana oxir urush talash, to'polon janjalni ololmadim videoga, lekin 44 ga baraka bo'ldi. Assalomu alaykum, Vodiylik obunachilari hamda internet orqali kuzatuvchilar. Tinchmisizlar, omonmisizlar, joninglar sog'mi? Anchadan beri mana video chiqara olmayapman. Bugun mana 12-iyun 2025-yil payshanba kuni Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Sultonobod shaharchasidan dehqon hayvon bozoridan syomka qildik. Xo'p, chiroyli syomkalar bo'ldi, hurmatli obunachilar. Xo'p, qo'chqar, yosh soliq, qo'zi soliq, qo'zi qo'chqar va ena bola qo'ylarni syomka qildik, hurmatli obunachilar. Bizni kuzatishda davom etinglar, ko'ringlar. Inshaalloh videolarimiz manfaatli chiqdi degan umiddamiz. Layklarni bosaverasizlar, bang'alataveramiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Ozgina reklamam bor. Endi reklamamni o'tkazmaysizlar degan umiddaman. Xonobodda, ya'ni o'zimni qishlog'imda Kampirobod mahalla fuqarolar yig'inida manaqa soyni bo'yida so'rilarni ochdik. Dam olish maskani kelib dam olib ketishlari mumkin. Mana ekranda mana rasmlarini ko'ryapsizlar. Alloh nasib qilsa kelinglar. Xizmatda o'zim Vodiylik admini o'zim xizmatda bo'laman. Xo'p, bizni kuzatishda davom etinglar, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, qo'chqor sog'liq aralash katta kichkina qo'ralar qatoriga ham yetib keldik. Birinchi syomkamiz faqat bu safar qo'ralarni olamiz, keyin esa yakka-yakka qo'chqorlarni, soliqlarni, ena bolalarni olamiz. Xo'p, videoni olishda davom etamiz. Ketdik. Aka, yosh qo'chqorlar necha puldan? Uchtasiga 4,5 dan deyilyapti. Uchalasi 4,5 milliondan. Bu qo'zilarchi? O'zlari 2,5 dan deyapmiz aka, jingalari. Soliq qo'chqor? Soliq qo'chqor. Aralash. Bo'ldi, 2,5 million so'mdan. Va kattalarchi? Hurmatli obunachilar, bu yerda savdo bo'lyapti, bozorni so'rayapti. Eshitdinglar, va kattalar esa 4,5 milliondan kami bor deyapti. Kichkinalarda esa soliq qo'chqor aralashni 2,5 million so'mdan kami bor deyapti. Ko'rishlar mumkin. Yo'q, qo'yam yomon emas. Aka, kattalarning narxini aytib yuboring. Ular 4,5 dan deyapti. Yo'q, eng katta turibdi. 5,5 deyapti, kami bor. 5,5 million kami bor. Ena bola bu, menimcha. Bo'ldi, bolasi qo'chqor soliq. Bo'ldi, bolasi qo'chqor, mo kattamiz 5,5 million so'm kami bor ekan. Men tushunmayapman. Keyingi yosh qo'chqor soliq yana aralashlarimiz ko'rishlar mumkin. Bu aka necha puldan deyapmiz? Amirjon, necha puldan bular? Bu aka. Qo'yiq suyuq akalar 3,5 million so'mdan kami bor ekan. Qo'chqor soliq aralashi. Keyingi ko'ramiz esa hammasi standart qo'chqorlar ekan, mana ko'rishinglar mumkin. Lekin nechi puldan deyapmiz? Bular 3,5dan deyapti aka. 3,5 milliondan kami bor, hammasi qo'yiq suyuq. Bo'ldi. 3,5 million so'mdan kami bor ekan. Ko'rishlarimiz mana. Keyingi ko'ramiz esa katta kichkina qo'chqorlar ekan, hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Ina bolam qo'chqorlar ekan. Aka, kattalar nechi pul, kichkinalar nechi pul? Bolalar ashna 6,5. 6 million so'm. Bunisi Egizak bolasi. Katta qolsin. bo'ldi. Egizak bitta ina bola bor ekan. Nechi pul dedingiz egizaklarni? Ikkita bolasi bilan. Ha, bo'ldi. 8 tepasida gaplashamiz deyapti. Xo'p, qolganlar. Aka, bu qolganlarchi? 6 million. Bosh oq. Mana, bu 6 million so'm ekan. Qolganlari qo'yiq suyuq gapirib yuboravering. Qo'yiq suyuq gapirib yuboravering buyog'i nechi puldan? Meni aralash qo'ydim, mana bunalar 5 tepasi, bilaman qashqa. Ha. Bu ham 5 tepasi oldizdagi. Mana ham. O ena bola 8 tepasi, ikkita bolasi bilan. Bo'ldi. Mana 6 tepasi. Shunaqa har xil uka manalar 3,5 deyapti. 3,5 million bu yoq bu yoq. Ha, bo'ldi. Qo'ymasdan har xil. Bo'ldi. Ko'rdinglar, hurmatli obunachilar. Aka, 2,5 milliondan 8 milliongacha ekanda. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana kelib, tanlab, ko'rib, katta kichkinalarini olib ketaverasizlar o'zinglar yoqqanini. Keyin ko'ramiz, soliqlar qo'rasi ekan, mana ko'rishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Menga foydasi. Bu aka, necha puldan soliqlarimiz? 3,5 milliondan 7 million. 4-3? Ha, bo'ldi. 4 million 300 dan ekan. Hurmatli obunachilar. Kim bo'lmayapti narxlar. Aka, qolganlar narxlar necha puldan? Bo'ldi. 3 million 700 mingdan 4,5 milliongacha ekan, hurmatli obunachilar. Kelib, ko'rib, tanlab ketaverasizlar soliqlarimizni mana. Endi ko'ramiz, aralash ekan, endi bola soliq qo'chqorlar ekan. Aka, soliqlar necha puldan? Qo'chqorlar necha puldan? 4 milliondan aka. Bitta qo'chqor bor 3,5 million ko'p. Ikkita qo'chqor bor 3,5 million. Bitta qo'chqor. Ha, bitta qo'chqor bor 3,5 million. Kattalari 4 milliondan. Kattalar 4 milliondan soliqlar. Bo'ldi. Va qo'zimiz necha pul? 2 million. 2 million so'm kam bor. Ko'rdinglar. Xo'p, soliq qo'chqor ena bolalar yana aralash qatoriga ham yetib keldik mana qo'rasiga. Ko'rishlar mumkin mana. Aka, ena bola necha pul, soliqlar necha pul, qo'chqorlar necha pul? Ena bolalardan kam bor deyapmiz. Aha. Qo'chqorlarni 3,5dan kam bor. No, tashqarida qo'chqorlar 3,5 milliondan kami bor. Soliqlarchi? O'ziga qarab. Bu. 3,5 million, 4 million kam bor. Bo'ldi. O'ziga qarab. Bo'ldi mana. Hurmatli obunachilar. Etiga qarab, o'ziga qarab tanlab olaverasizlar deyapti. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlarni ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Qo'yiq suyuq 3,5 million so'mdan kami bor ekan. Bozor qildim aka? Necha puldan qilyapti? 3,5dan qilyapmiz-da biz hozir. Ha, sizlar qilyapsizlar 3,5 milliondan. Ha, egasi kim ekan o'zi? Egasi mana shu aka. Pastdagi akada. 3,5 milliondan kami bor deyapsizlar. Bir 60-70 ta bor sotamiz. 60-70 ta bor. Ha. Bo'ldi, necha puldan deyapsiz? Biz 3,5 milliondan deyapmiz. Ha. Endi yo'l qo'yib beramiz. Ozgina yo'l qo'yib berasiz. Ha, xudo Optim olganiki dastavkasi ichida qilib berasizmi? Dastavka endi mashinamiz yo'q, siz olib berasiz mashina. Qo'yma yana dastavkasi. 39 ga. Bo'ldi, endi video davom etamiz. Telefon bo'lib qoldi. 3,5 million so'mdan kam bor ekan, hurmatli obunachilar, yana bundan 70 ta, 60 ta bor deyapti. 4,5 million desang ham o'l deganda 4 ga. Tog'a, nomeringizni qoldirsam bo'ladimi? Mana bola nomerini qoldir. Qoldirsam bo'ladimi aka? Nomeringizni aytavering. 90lik 208 208 83 89 83 89. Ha. Ismingiz? Kozimjon. Kozimjon aka deb murojaat qilasizlar. O'zbekiston vaqtini inobatga olgan holda yoshlari katta akamiz. Kelib, bundan mana o'zinglar ko'rishingiz mumkin, yaqinroq olaveramiz. 60 ta 70 ta bor ekan yana. Bering. Jo'ra aka, men ham sizni qo'yasiz. So'rab olmayman. Yo, yaxshi, rahmat. Bering. Eshik qayerda aka, Teyitdan? Qo'shaveraman. Peytda. Bo'ldi. Andijon viloyati Xonobod shahar, Teyit MFY. Kelaverasizlar. Arimaydi, aytib qo'ying. Xo'p, keyingi mana soliqlarimiz, hurmatli obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Buni bolachalari qani? Ajragan bolalar. Ajralgan. Ha, bu necha puldan bular? 10 million 200 beryapti, molga 6,5 million beryapti. Narigi 3 million 800 beryapti. 6,5 milliondanmi yo 6 million 6,5 million beryapti. Jupiga? Jupiga. Ha. Narigi 3 million 800 beryapti. Molga 3 million 800 beryapti ekan, molga o'ziga 6,5 million jupiga beryapti ekan, hurmatli obunachilar. Bermadingiz bu narxni. Bergan. O'zi necha puldan deyapsiz? 4,5 4dan. Bo'ldi. 4,5 million. Ikkalasi 4,5 milliondan ekan, mana unisi 4 million so'm ekan. Yemoq ichmoq hamma joyda? Bejo'm. Bo'ldi. Keyingi solig'imiz. Bolasi yo'q aka? Yakka? Bo'ldi. Yemoq ichmoq joyidami? Yangmasmi? Bo'ldi. 3 million so'm kami bor deyapti. Bozor qildimi? Bozor. Bo'ldi. Mana baraka bo'lyapti. Qo'linglarni olmayapman, o'zinglar olmayapman, qo'linglarni olyapman. Necha pul qildingiz, Hoji tog'a? 62. 6 200 000 qildingiz. Siz necha pul deyapsiz? 7,5 baho aytdim. 7,5 million. Mana eshitdinglar, ena bolani savdo qilyapsizlar. Bering. Mana bo'ldi. Egizi ena bolani savdo qilyapti. 7,5 million so'm kam bor deyapti. Olarman akamiz 6 200 000 qilyapti. Yemoq ichmoqlar joyida? Bo'ldi mana. O'zinglar bozorni ko'ryapsizlar mana. Keng soliqlarimiz, hurmatli obunachilar. Bu ko'rinishlari chiroyli. Aka, necha puldan deyapmiz? 4dan kami bor. 4 million so'mdan kam bor. Yemoq ichmoq joyidami? Bo'ldi. Yemoq ichmoqlar joyida mana. Soliq o'zimizni qarindoshimiz soliq qo'yib chiqdi. Xo'p. Necha pul deyapsiz uka? 4 million so'm kam bor. Bozor qildimi? Necha pul qildi? 29 pul berdim. Siz berdingizmi? 2 million 900 ming. Yaxshi. Yemoq ichmoq joyida? Yemoq ichmoq joyida. Aka, ena bolami bular? Yo bittasi yakkami? Ena bolam. Bo'ldi. Bitta yakka, bitta ena bola. Bo'ldi. Ena bola necha pul deyapsiz? 6. 6 million kam bor. Bolasi? Soliq. Ha, yakkani necha pul deyapsiz? 4ga bermadik, qo'shimcha beramiz. 4 millionga bermadingiz, ustiga ozgina yursa beraverasiz. To'g'ri. Hurmatli obunachilar, mana ko'rishlar mumkin. Bolasi ekan. Bo'ldi. Keyingi tolig'imiz mana yemoq ichmoq joyida akamiz har doim Hoji tog'amiz yaxshi qo'ylarni olib chiqadi. Ro'zova ishlar yaxshimi? Qalay Abdurasul. 4 million so'm ozgina kam bor ekan. 2ga bermayapti. Keyingi ena bola qo'yimiz. Aka, bolasi qo'chqor soliq? Qo'chqor. Bo'ldi. Necha pul deyapsiz ena bolani? 7 million. 7 million kami bor. Ko'rishinglar. 3,5 million deyapman. Yemoq ichmog'i? Vashi go'zal. Bo'ldi. O'ta mo'tadil go'zal ekan mana. 3,5 million so'm kami bor ekan. Bo'ldi. Bitta ena bola. Aka, bolasi qanaqa? Sog'liq. Sog'liq. Ko'rishinglar mumkin. Bu tuzmagan arashanga gibrid ekan. Necha pul deyapmiz? 5,5 million deyapmiz. 5,5 bo'lyapti savdo. Ha, savdosi. O'zi necha pul deyapsiz? 6,5. 6,5 million kam bor deyapmiz. Bu 5,5 millionga berilmadi. 6,5 million so'm kam bor deyapmiz. Hurmatli obunachilar, uchta qo'y bitta akamiz bo'lgan ekan. Qolgan ma'lumotlarni so'raymiz. Bu aka, sog'lig'im qo'chqarmi bular? Aka, ikkalasi uchovi ham sog'liq. Aha. Necha pul deyapsiz? Moli 3 million kami bor deyapman aka. Aha. Boy ikkovini 4,5dan kami bor deyapman. Yemoq ichmoqlar qanaqa? Yemoq ichmoq qo'shib o't aka. Bo'ldi, mana ko'rishinglar mumkin. 3 million kami bor, 4 million so'mdan kami bor. 2600 beryapsiz. Ha, bermayapti. Bergisi kelyapti, bermayapti. Ha. 50 ming qo'shib qo'ying, berib yuboradi. Beradi. Qisib beradi. Ha, ammo qo'shsa beradi. Hurmatli obunachilar, Qo'chqor qatoriga ham yetib keldik. Mana ko'rishinglar mumkin. Aka, necha puldan deyapsiz qo'chqorlarni? 4dan kam bor deyapti. 4 million so'mdan kami bor deyapmiz. Yemoq-ichmoq qanaqa? Zo'r. Zo'r, ha, inshaalloh. Bo'ldi. Bozor qildimi? 36 3 million 600 ming beryapti. 3 million 300 berdi. Jupiga 6 million 900 berdi. Bermadingiz. Hurmatli obunachilar, u amakim o'g'lim bola qo'yab chiqdi. Mana shu bola. Xo'p. Ikkita soliq, bitta qo'chqor chiqdi. 38 gami 34 berdi aka. Pochcha. Pochcha. Ikkita soliq olib chiqdimi? Bittasi qo'zi sog'liq, bitta qo'chqor, bitta yana qo'y. Bu ham soliq. Bo'g'oz, soliq. Ha, bu. Bitta ena bo'g'oz, ikkita soliq, bitta qo'chqor olib chiqdi. Ko'rishlarimiz. Mana. Ema bo'g'oz necha pul deyapsizlar? 3,5 kam bor deyapsiz. 3 million 500 ming kam bor. Ekran to'smi, jon aka. Uni aytib qo'yapti, 3,5 million kam bor. Qo'chqor, ikkala soliqlarchi qo'y. 3 million 200 dan kam bor. Qo'chqor 3 million 800 ming kam bor. Bu aka monga necha pul berdingiz? 3 million 300 ming. Bu 3 million 300 ming berdi mana ulardan kam. Nima ochmoqga men javob beraman. Chunki o'zim amakim qo'yadi. Xo'p, keyingi yosh qo'chqorlarimiz mana ko'rishlaringiz. Uka necha pul deyapmiz qo'chqorlarni? 5,5 million. Jupiga. Bu. Hozir. Sizchi, tog'a? Jupiga 7 million so'm. Oltiga bermayapti. Bo'ldi. Qo'chqor mana. Chiroyli qilib yasantirib olib chiqdi o'zi ham cho'miltirib. O'sma qo'ydim. Bo'ldi. Qani? Mana. Qo'zi qo'chqor pashti. Aha. Necha pul deyapmiz? 5 deyapman. 5 million deyapmiz. Yaqin qilib yopishtirgan holat. Yopishtirgan holat. Mana bu klient ham tayyor orqangda. Ol ashi bolani. Bo'ldi. Necha pul beryapti klient? Endi beradi. Ha, bo'ldi. 5 million so'm kam. Chaqirib keldim. Bu aka yemoqchi joyda 200% deydi, men 100 emas, 200%. bo'ldi. Ko'rishlar mumkin. Akam ishonchli odam. Xo'p. Qo'zi qo'chqor tiniq, yemoq ichmog'iga. Bozor, Sultonat bozori zo'r. Mayli. Batareya qolsin. Mana bitta gapni javob oldingiz ama. Keyingi mana qo'chqorimiz, hurmatli obunachilar. Jon tog'a bu. Monitor to'sasizlarda, nimada yo'l bor. Bu odamlar. Hada. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Men selfi olaman shekilli, osmondan qilib olgani. Necha pul deyapsiz aka qo'chqorni? 6,5 million. 5 million, 6 million 500 ming kam bor. Bozor qildimi? 5 million qildi, bermadingiz. Bo'ldi. Ko'rishlar. Hurmatli obunachilar, to'y qiladiganlarimiz uchun aqiqa to'y uchun. Endi Qurbon hayiti o'tib ketdi. 1 yilga u oshib ketadi, semirib. Yo'q baylab ketadi. Xo'p. Unamayapti baland aka. 7,5 deyapti. Keyingi qo'chqorimiz ko'rishlar mumkin. Quloqlari oz-moz kesilgan. Hozir aylanib o'tamiz. Lekin shuni videoga olsam bo'ladimi? Assalomu alaykum. Qo'chqorimiz. Aynan benim farqini aşıp. Kecha olib olmadinglar. Qo'yga qo'ygan Olishimiz bilmaydi, o'shani topib qo'yardi ekan. Necha pul qilyapti aka? 4200 ga olamiz, biz endi baraka berib olamiz. 4200 ga oldinglar. 43 ga oldik. 43 ga olibdi bu yoq. Ha, 4300 ga olibdi. Endi bu yoqqa sotyapti. Ha. Olib sotalar yomon zo'r ish qilyapti. 4300 ga olibdi. Tog'a necha pul beryapsiz? To'g'ri gapiraman. Foyda beryapmiz. Bo'ldi. To'g'ri gapirib boraman. Bu yoq savdo gapini bilmay qo'yaveri. Xo'p, keyingi qo'chqorimiz. Keldi, rozimisiz? Mana ko'rishinglar mumkin. Qorasuvni qo'chqori. Aka necha pul beryapsiz? Bering 43 ga. Rozi bo'lsangiz oldim, norozi bo'lsangiz olmayman. Rozi bo'lsangiz oldim. 43. Norozi bo'lsangiz oldim. Bu aka o'zi necha pul deyapsiz? 5 million kami bor. Key. 4 million 300 qildingizmi tog'a? 4 million 300. Mana. Rozi bo'lsangiz oldim oğlum. Qiyinsangiz olmayman. Buni so'yganim bo'lmaydi. Qo'ya qo'ygan olyapman. Yana yiliga sotaman. Sotsam. Qo'l qo'y bersa bo'ldi. Rozi bo'lsangiz oldim. Bering. 5 million kam bor deyapti. 4 million 300 mingga. Bo'ldi, rozi bo'lsangiz. 5 million 10 million deb aytilaveradi. 43 yomon narx. 5 million. Keyingi qo'chqorimiz hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Aka necha pul deyapmiz? 4. 5 million 400 deyapsiz. 54 so'rayapmiz. Ha, sizlar so'rayapsizlar. 5 million 400 ming so'rayapsizlar. O'zinglar necha pul deyapsizlar? 6 million kam bor deyapsizlar. Bo'ldi aka mana. Ko'rishingiz mumkin mana. Yemlangan, dumbalari katta. O'zinglar ko'ryapsizlar bozorda. Berayashingga. 4 millionga ham bermaydi. Keyingi qo'chqorimiz hurmatli obunachilar ko'rishingiz mumkin. Xo'p, aka necha pul deyapsiz qo'chqorni? 7 million so'm kam bor deyapsiz. Bo'ldi mana. To'y qilaman degani uchun akalarimiz uchun. Farzand ko'rdim, haqiqat atadim degan akalarimiz uchun mana farzand. Aka baraka bo'ldimi bu? Bo'ldi. Keyingi qo'chqorlarimiz ko'rishlar mumkin. Ikkita qo'chqor bitta akamiz urdi degan ekan. Hisoblamiz, unaqa emas aka. Agar 200 mingga yetib ketsa ham bo'ldi, sizga 300 ming beraman, oramiz ayni qolib ketgan bo'lsa. Ortamiz 300 ming bo'lib ketsa agar beraman. Seriozda, oramiz. Aka baho berdingizmi? 63 dan tarozi. Ha, triviyasiga 63 mingdan berdingiz. Bo'ldi. Aka necha mingdan deyapsiz, tog'asiz? Mana shu 65 ming deyapmiz. Ha, siz triviyasini 65 mingdan deyapsiz. Bo'ldi. 250 ming bo'lib ketsa ham oramiz beraman. Lag'z. Boshini ochib gaplashadi. Nima qiladi? Turishini gapiring aka necha pul deyapsiz turishiga? 7 million. Sizda 100 7 milliondan mana kami bor hurmatli obunachilar. To'y qilaman deganlarga jupiga mana. Rasada mana kelin tomonga, kuyov tomonga mana bir xilda qo'llan. 4 million 300 ga mana baraka bo'ldi va nihoyat. Keyingi mana qo'chqorlarimiz hurmatli obunachilar. Bozor so'radimi? Jupi 11 million deyapsizmi? Bo'ldi mana. Jupiga 11 million. 5,5 million so'mdan. Mana ko'rishlar mumkin hurmatli obunachilar. Jupiga necha pul so'radi bozor? 93. 9 million 300 ming so'radi. Berilmabdi. Keyingi mana qaltirab turgan qo'chqorimiz. Necha pul deyapsiz tog'a? 6 million. 6 million kam bor. Sog'lommi bu? Yo'q, jigari ketib qo'yganmi? Yo'q, yo'q. Turishi bejoy-ku. Jigari ketsa Ha? Keyingi qo'chqorlarimiz kattagina. Assalomu alaykum. Necha pul deyapsiz aka? 8,5? 8. 8 million kam bor. Bozor qildimi? Bor. Ko'rishlar. Keyingi mana qo'chqorlarimiz. Haqiqat to'y ehson bob qo'chqorlarimiz hurmatli obunachilar mana. Bitta menga berasizmi? Aka necha puldan deyapsiz qo'chqorlarni? 16,5 million qilish uchun. Uchovini 16,5 million qildi. Siz necha pul deyapsiz uchovsini? 30 million deyapti ekan. 20 million deyapsizmi siz uchovsini? Bu. Hurmatli obunachilar, ucholovsi 20 million so'm kami bor ekan. Keyingi yo'q, keyingi qo'chqorlarimiz mana chiroyli qaralgan, taralgan mana. Hurmatli obunachilar, mana qo'yga qarab qo'rasi qanaqaligini bilib olsanglar bo'ladi mana. Aka necha pul deyapsiz chiroyli qo'chqorlarni? 5 million so'mdan kam bor. Bo'l, bozor qildimi? 4 million 600 dan qildi, bermadingiz. Bo'ldi. Baraka bo'lgan. Aka necha pulga baraka bo'ldi? 6 million 250. Bo'ldi mana 6 million 250 mingga mana baraka bo'libdi. Yiqtiring. To'so'rmasdan. Necha pul oldi bu? Xo'p, keyingi qo'chqorimiz mana hurmatli obunachilar. Hozirgi baraka bo'lgan qo'chqor sherigi bu. Aka, necha pul deyapsiz? 7,5 kam. 7 million 500 ming kami bor. Bozor nechi pul qildi aka? Ochiq oydin gapiring. 64. 6 million 400 ming qildi, bermadingiz. Ozgina yursa berib yuborasiz. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, mana. Ko'rishlar.